Ya'ni biz bu narsani xalq tilida asab deb qo'yamiz. Ya'ni asabda buzilishlar nihoyatda ko'p. Mana shu asabiylashayotgan paytingizda ichak berkilib oladi. Ya'ni ichak qattiq holatda berkilish evaziga bizda bitta organimizda muammo boshlanadi. Bu organimiz o'tqop. O'tqopi dimlanishni boshlaydi. Nima uchun dimlanyapti? Bu safroni ichakka chiqarib beryapti. Lekin ichak berk-ku, bu berkligi uchun qabul qilmayapti. Qabul qilmasligi evaziga, demak to'liq qabul qilmayapti desak ham noto'g'ri bo'ladi. Demak 30% qabul qilyapti. Mana shu to'liq qabul qilmasligi evaziga safro o't qopiga qaytyapti, ya'ni 70% orqaga qaytyapti. Mana shuni evaziga dimlanish bo'lyapti. Biz o'tni ichini qilishni boshlayapmiz. Aslida qarang, o't dimlanishning sababi ichak qabul qilmaganligi uchun o't dimlanyapti. Endi qarang, biz o'tni ichini qilyapmiz. Tasavvur qiling. Hazmda, demak, hazm qiluvchi organ oshqozon deb qabul qilsak, oshqozonga yordamchi organlar, ya'ni og'iz bo'shliqdan to orqa peshobgacha hazm sistemasi kelsa, asosiy hazm qiluvchi organ oshqozonga ichak bilan o't qopini hazmga yordam bermasligi nagruzka bo'lib tushadi. Ya'ni oshqozonga. Yana mana oshqozonda, ya'ni hazm buzildi. Nimadir siz mushtdek botadi, nimadir siz yoqmasligi mumkin. Endi siz parhez qilishga o'tasiz, oshqozonda hazm buziladi. Endi qarang, bu yerda oddiy misol, oshqozondagi demak hazmni joyiga keltirish uchun ichak bilan, o't qopi bilan, asab bilan ishlashga to'g'ri. Mana nima uchun oshqozon kasalliklaridan to'liq chiqib ketyapti. Demak, oshqozonga o'ziga e'tibor qaratilmayapti. Asabga, ichakka, o't qopiga e'tibor qaratiladi. Oshqozon o'zini nagruzkasini pochkaga beradi, ya'ni buyrakka beradi. Ya'ni tasavvur qiling. Bu yerda buyrak. Buyrakda kasalliklar boshlanyapti. Endi qarang, buyrakda nagruzka bo'lsa, qayerga beradi? Buyrakda nagruzka bo'lsa, birinchisi quloqqa beradi. Shovqin, shum, bu buyrakdagi muammolarni kelib chiqishi quloqqa beryapti. Ikkinchisi qayerga beradi? Belga beradi og'riqni. Belga beryapti. Uchinchisi lanchlik, lohaslik. Ya'ni bir gap bilan aytganda immunitet tushib ketishi, bu ham ya'ni buyrakda. Buyrak nagruzkani yurakka beryapti. Yurakda nagruzka boshlansa, o'z-o'zidan insonda birinchi bo'lib uyqu buziladi. Ya'ni halovat yo'qoladi. Bitta gap bilan aytganda miya dam olmay qo'yadi. Miya dam olmasdan toliqish boshlanadi. Endi yurak nagruzkani avtomatik o'pkaga beradi. Juda ko'p insonlar bilan ishlaganimizda ularda jiddiy bir kasallikni ko'rmadik. Ularning organizmi xuddi loyga botib qolgan mashinaga o'xshab kuchanib ishlayotganini guvohi bo'ldik. Ana shu kuchanishlar ya'ni bir-biriga o'zini minuslar, nagruzkalarni berish evaziga bo'lib chiqadi. Yurak nagruzkani o'pkaga bersa, odamda betoqatlanish boshlanadi. Kislorodga to'ymaslik, kela ko'ksiga havo yetishmagandek his qilib, havoga yutoq nafas olishlar shuna holatlar boshlanadi. Ingichka nagruzkani yo'g'onchakka beradi. Yo'g'onchakda buzilish bo'lsa qarang. Birinchi allergiya boshlanadi.